Milyarderler ve milyonerler fikirləşdirəcək. Assalamu alaikum. Sizlər bilən tədbirkar Bünyad Pirahimbayev. Bugünkü mövzumuz Half Acre kitabından olingan, yəni milyarderlərinə milyonerlər qanaqa fikirləydi özü. Bu haqda suhbətləşəmiz. Birinci orunda boylar qanaqa fikir idi. Boylar boy üçün boy idi. Kambağallar isə ular kambağal boy qalmasıq üçün, naçolikdə qol gitməsiq üçün hərəkət qıradı. Yəni demoqçuman ki, siz təsavvur edin, siz qanaqa hərəkət qılasınız. Boy üçün mü, yoki bir krizidə xolos bo'lish uchun, kredit to'lash uchun mü, yoki nachor bo'lib qolish uchun mü? Shu narsani bilib oling. Agar siz boy uchun, ya'ni bu bir narsani anglab oling, bu yerda bir faqat pul uchun harakat qiling degan narsa emas. Boy uchun harakat qilish bilan kambag'allikdan saqlanib qolish uchun harakat qilish degan bu narsa, yutish uchun harakat qilish bilan yutqazishdan himoyalanish degan narsani farqi katta. Shu narsani bilib oling. Ikkinchi o'rinda, boylar hamisha har bir daqiqasini, minutini bilim olish, rivojlanish uchun millionlar sarflaydi. Avvot pastki o'rindagi yani kambag'al insonlar esa men bilaman, menga o'rgatma deb aytadi. Xuddi siz ham shunaqa degansiz yoki sizga shunaqa deyishgan. Nimadir o'rgatmoqchi bo'lganingizda, to'g'rimi? Uchinchidan siz vot ko'pchilik inson pul uchun harakat qiladi. Pulga. Men pul kerak, qarzimni yopishim kerak, uy olishim kerak va hokazo. Bir narsa bilib oling, boylar pulni o'ziga ishlatadi. Kambag'allar esa pul uchun ishlaydi. Bu tasavvur fakt bu ko'rishingiz mumkin. Boylar ishchi o'zingiz ishga to'g'rishingiz kerak. Investitsiya qilish kerak, biznes qilish kerak. Vot shundagina sizga ishlaydi. Agar siz unga qul bo'lsangiz, to'g'ri kimi o'ylab ko'ring, siz pul uchun ishlayapsiz, pulni ishlatyapsiz. Yo'q, siz pul uchun ishlayapsiz. Agar hali siz millioner bo'lmagan bo'lsangiz, bu shu narsani bilib oling, boylar pulni o'ziga ishlatadi. O'ziga ishlatgansangiz, bu unga oylik bermaysiz. Uni ishlatgansa, uning uchun siz mehr, e'tibor, bilim, roj, energiya, harakat halol harakatni sarflasangiz, u yanada o'sadi, daromadingiz kengayadi, ko'plab insonlar ish bilan ta'minlansiz, yanada rivojlanasiz, yanada pulingiz keladi. To'g'rimi? Shuning uchun shu narsani bilib oling. To'rtinchidan, boylar boyish orqali uni ortida imkoniyat ko'radi. Kambag'allar esa uni ortidan salbiy narsalarni ko'radi. Misol uchun, tasavvur qiling, siz boysangiz, mashina olsangiz, nimani o'ylaysiz? Birinchi o'rinda mashinangiz portlab ketgani yoki bir nimadir baxs hodisa yoki o'g'ri ketganini ko'rasiz, to'g'rimi? Vot imonni boylar ortida imkoniyat ko'rasiz. Siz ular ortida uy yoki nima emas, boylik ortida muvaffaqiyatni ko'ring. Zo'r natija, ko'plab insonlar ish bilan ta'minlanganingiz, kompaniyangiz borligi, jamoangiz va uni ortida yanada ko'plab xayrli ishlarni amalga oshirganingiz, xas safarni qilganingiz va hokazo muvaffaqiyatli ishlarni o'ylaydi. Kambag'al esa uni ortidagi qo'rqadi, katta pul olsa yo'qotib qo'ysa nima bo'ladi, katta pul olsa kimdir qarzga berib yuborsa nima bo'ladi, katta pul olsa yoki bir uchib samolyotda ketayotganda samolyot kinolardagidek portlab ketsa nima bo'ladi, to'g'rimi? Mana siz qo'rqasiz bu narsa, shuning uchun ham shu pul sizda yo'q. O'ylab ko'rishingiz mumkin, siz uni ortida muvaffaqiyatni ko'rishingiz kerak. Muammo kelganda boylar undan ustun turadi, kambag'al insonlar esa muammodan qo'rqadi, qochadi va bo'rt turadi. Menda bunaqa bo'ldi, bobohona bahona. Bunaqa narsa bo'lmasdi kerak, men qilolmasdi, menga to'g'ri kelmasdi, men unaqa darajada emasman va hokazo. Boylar esa undan ustun turadi. Siz ustun qiling, misol siz misol men ishlashim kerak, ko'p mehnat qilishimga bilim yo'q yoki pulim yo'q, men bilim olish kerak deb o'ylaysiz. Vot inson xohlasa hamisha iloji topiladi. Chunki inson xohlagan amalga oshiriladi degan narsa, ilojsiz narsa o'zi yo'q degan narsani amalga oshmagan deganda bo'lasangiz, anglaysiz. Unda samolyotni katta temir osmon uchayotganini, katta temir suvda suzayotganini o'ylang. Ilojsiz narsa-ku, lekin suzyapti, uchyapti, to'g'rimi? Vot imondan unda iloji bor bilim olish va degan narsa. Rivojlanishdamisiz? Doimo harakat qiling. Ushbu maslahatlar sizga foydali bo'ldi degan umiddaman. Amaliyotda qo'llasangiz, albatta sizga ham foydali bo'ladi. Sog' bo'ling.